Endi ko'pxonalarni ko'paytirishni ko'rib chiqamiz. Dastlab biz bir xadni ko'pxonaga ko'paytirishni ko'rib chiqdik. A ko'paytiruv b plus c. Buning uchun biz qavsni quyidagicha ochamiz. A ko'paytiruv b, so'ngra qo'shuv a ko'paytiruv c. Ya'ni a ko'paytiruv b qo'shuv a ko'paytiruv c deb qavsni ochamiz. Masallarını görelim. A kvadratını buradaki köp katı köp aytıramız. Teng. Bir var. A kvadrat köp aytıru A derecesi 3. Yani dersler A derecesi 3 köp aytıramız. Boşu A kvadrat köp aytıru B. Yani A kvadrat köp aytıru A derecesi 3. Boşu A kvadrat köp aytıru B. Birincisi de derece ko'rsatkichlari qo'shiladi. Asoslari bir xil. A derecesi 5. Qo'shmo. A kvadrat. Shunday qilib bir xatni mana bu ko'pxatga ko'paytmasa, quyidagi ko'pxatga teng bo'ldi. Ikkinchi misol 2a ni quyidagi ko'pxatga ko'paytiramiz. Yuqorida aytib o'tilgan qoidaga ko'ra 2a Aslında 3a ko'paytiriladi. Ayru 2a ko'paytirib 5a bo'ladi. Ya'ni teng 2a ko'paytirib 3a minus 2a ko'paytirib 5a teng 2 ko'paytirib 3 6 a ko'paytirib a kvadrat bo'ladi. Minus 2 köpaytırı 5 10 A köpaytırı A A kvadrat ve B'ni özgür sağlamız. Şimdi kılıp bu köpaytına 6 A kvadrat minus 10 A kvadrat belki deyin bu. Şimdi köpaytını köpaytı köpaytırısını karar çıkayım. Aslında mana bu A qo'shib B'ni C qo'shib D'ga ko'paytirishni ko'raylik. Qanday qilib qavs ochiladi? Bu yerda A ni C'ga ko'paytiramiz. Qo'shuv A ko'paytiruv D. Qo'shuv so'ngra B ni C'ga ko'paytiramiz. Qo'shuv B ni D'ga ko'paytiramiz. Endi aytilganlarni yozib chiqaylik. A ko'paytiruv C. Qo'shuv A ko'paytiruv D. Qo'shuv B ko'paytiruv C qo'shuv B ko'paytiruv D. Shunday qilib qavsni ochamiz. Endi misollarni ko'rib chiqaylik. Birinchi misol A qo'shuv B ko'paytiruv A minus B. Demak, bu yerda A ko'paytiruv A ayru A ko'paytiruv B. Keyin qo'shuv b ko'paytiruv a ayru b ko'paytiruv b. Shunday qilib qavsni ochamiz. Teng a ko'paytiruv a ko'paytiruv b minus a ko'paytiruv b ko'paytiruv a b ko'paytiruv b minus a teng a kvadrat minus a b b a ni a b deb yozishimiz mumkin minus b kvadrat minus a b plus a b qarama qarshi ishorali bir xatlar bir birini yo'qotadi. Natijada biz a kvadrat minus b kvadratni hosil qilamiz. Shunday qilib ushbu misolning javobi a kvadrat minus b kvadrat bo'ldi. Ikkinchi misol. Mana bu ko'pxatni bu ko'pxatga ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni yuqoridagi qoidadan foydalanamiz. 2a ni 4a siga ko'paytiramiz, so'ngra bunga ko'paytiramiz, keyin minus 3b ni bu xatga, so'ngra 6b siga ko'paytiramiz.
Endi aytilganlarni yozib chiqaylik. Teng 2a ko'paytiruv 4a. 2a ko'paytiruv 4a. Qo'shilib 2a ko'paytiruv 6b. Ayro 3b ko'paytiruv 4a. Ayro 3b ko'paytiruv 6b. Teng. Hop 2 ko'paytiruv 4 8 a ko'paytiruv a a kvadrat s ni o'zini yozamiz. Plus yerda 2 ko'paytiruv 6 12 a b s. Ayro 3 ko'paytiruv 4 12 a b s yozamiz. Minus 3 ko'paytiruv 6 18 b ko'paytiruv b b kvadrat asosan o'zini yozamiz. Ha, e'tibor bering. Mana bu xatlar 12 a b s 12 a b s. Yerda minus ishora bilan birisi plus ishora bilan bir-birini yo'qotadi. Natijada biz 8 a kvadrat s minus 18 b kvadrat s'ni hosil qilamiz. Shunday qilib bu ko'patlarning ko'paytmasi mana bu ko'patga teng bo'ladi.